Xo'p, hammaga salom alaykum akalar, yaxshimisizlar, suyimsizlar. Xo'p, Shahzod Gold haqida juda ham ko'p mavzular bo'lyapti. Bu mavzuni men O'rta Osiyodagi XBetdagi eng katta menejerdan so'radim. Privet deyapman, salom alaykum deyapman. Nima uchun oldingi Octagon ligalardagi jangchilar XBetga chiqmagan, lekin aynan Shahzod Gold va Taysondagi jang nima deydi, XBetga chiqdi dedim. Ya'ni Bookmakers saytligiga chiqdi deb so'radim. Eng katta Osiyodagi menejerdan so'rayapman. Ha, bumi dedi. Biz Goldni juda ham yaxshi kuzatdik va O'rta Osiyoda juda ham yaxshi ishonchga kirib olgandi, deyapti. Tushunyapsizlarmi? O'rta Osiyoda juda ham yaxshi ishonchga kirib olgandi va uni hamma yutishiga ishongandi. Hattoki XBetni bilmaydigan, qimor o'ynamaydigan odamlar ham unga ishongandi, deyapti. Shuning uchun biz yangi auditoriya, ya'ni yangi FTDlar, yangi o'yinchilar olib kelishni istadik. Shuning uchun bu o'yinni biz XBetga qo'shdik va ko'rib turishingiz mumkin natijasini va hech kimga aytib qo'ymayman dedi. Akalar, tabriklayman, mening do'stlarim. Yana bir marta o'zbek xalqimiz butun O'rta Osiyo pazar oldik.